Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. PUBG universitet kanalimiz sotuvga keldi. 5000 ta obunachisi bor, ko'rib turibsizlar. Xo'p, asosan ana o'yin qilgan ekanlar, nima deydi? Transaksiya ham qilingan, e-shorts videolar ham qilingan ekan, ko'rib turibsizlar. Xo'p, analitikasini ko'rsataman. Analitikamiz bir oyda 19 ming prosmotr bo'lgan, videolarni manimcha o'chirib tashlaganlar. 3 oyda esa 27 ming, 365 kunga nisbatan esa 271 ming prosmotr bo'lgan. 1 yillik kanal ekanda, xullas. Bir yilda 5000 ta obunachi qo'shilyapti, hammasi PUBG yo'nalishida. Xo'p, auditoriya masalasini ko'rsatib o'taman. Auditoriya masalamizga e'tibor beradigan bo'lsak, auditoriyamiz asosan O'zbekiston va Rossiyani tashkil etar ekan, 90 kunga nisbatan va 365 kunni ko'radigan bo'lsak, O'zbekiston va Turkiya ham ko'paygan. Turkiya, Rossiya, Iroqlar ham bor ekan. Mana shu kanalimiz sotiladi. Kanalimiz narxi 620 ming so'm deyapmiz. O'ylab qarasangiz, 1000 ta obunachi 100 ming so'mdan 100 ming so'mga sal qimmatroq chiqyapti-da. 100 ming so'mga nakrutka ura olmaysizlar-da, to'g'risini aytganda. Kanal olganlarga darslik ham tekinga qo'shib beramiz do'stlar. Aniq oladiganlar bo'lsa, Telegramdan aloqaga chiqamiz. Salomat bo'ling.